Dada, tanishing yangi keliningiz. Bachamsiz? Shu ko'chada ko'rganingiz olib kelyapsizmi nimadan? Yo'q dada, buni yaxshi ko'raman, buni sevib qolganman. Yaxshi ko'rasiz? Hı? Ishga deganmi nimaga bu? Avva dada, keliningiz diskotekada ishlaydi. Men senga hozir dehqonchasiga tushuntiraman bacham, qara. Darvozani oldiga gul ekdik. Shuni uydan ham sug'orib, qaytadan ham sug'orib. Nima bo'ladi? Savob bo'ladi dada u. Savob bo'ladi? Ha. Men sen shu uchun katta qildim, ha? Yo'q, men sen shular uchun katta qildim men sen. Dada bir marta to'g'ri tushuning. Qo'y ber mani. Mani qaytib dada dema. Dada. Sandagi o'g'lim yo'q mani. Bunday demang. Dada dema deyapman. Dema dada, urib o'ldiraman dada. Yaxshi ko'raman dada. Yaxshi ko'rishingga ishim yo'q, man dada demaman. Umuman dada dema. Ha Ismat aka kechiring ha bir marta. Quchardim.